Assalomu alaykum aziz va muhtaram tele tomoshabinlar. O'zbekiston tarixi telekanalida yana aslida qanday ko'rsatuv? Biz qadim va yaqin tariximizning eng haqqoniy aksini ko'rish bu borada bahsli va munozarali jarayonlarni birgalikda muhokama qilishni maqsad qilganmiz. Demak, ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Azizlar, barchamizga yaxshi ma'lumki, butun dunyoda mamlakatning tarixi umuman rivojlanish tendensiyalarini yoritishda, targ'ib qilishda turizmning o'rni nihoyatda muhim. Shu bois ham bugun mamlakatimizda turizm salohiyatini oshirish, hududlarni bu boradagi imkoniyatlarni yanada yuksaltirishga juda katta e'tibor qaratilyapti. Bu borada davlat, hukumat miqyosida qarorlar, farmoyishlar chiqyapti. Endi mana shu soha taraqqiyoti, rivoji, ayniqsa bu turizmning tarixni targ'ib etishdagi o'rni haqida bugun suhbatlashamiz. Mana shu mavzuda suhbatlash uchun studiyamizga bir guruh mutaxassis olimlarimizni taklif etganmiz. Assalomu alaykum, studiyamizga xush kelibsiz. Tohir aka, bugun dunyoda har qanday mamlakatning rivojlanish jarayonlarini dunyoga targ'ib etishda turizmning o'rni nihoyatda katta. Turizm nafaqat ichki imkoniyatlarni ko'rsatib beradi. Biz ko'p aytamiz, ammo axborot vositalari boshqa targ'ibotga urg'u qaratamiz. Lekin shuning barobarida agar turizm salohiyati oshsa mamlakatda, ham iqtisodiy rivojlanish bo'ladi. Eng muhimi, tarix dunyoga asl holicha ko'rsatilgan bo'ladi. Shu ma'noda aytganda, bugun mana hududlarimizda juda ko'p o'sha turist zonalar barpo etilyapti, ko'ryapmiz. Ayniqsa Namanganda bu borada juda katta ishlar qilinyapti va o'ylaymanki, natija ham beryapti. Mana birgina biz yaxshi bilamiz, bundan bir 2 oy 3 oy oldin o'sha Namangan gullar festivalining o'tkazilishi ham qaysidir ma'noda o'sha turistik oqimning ko'payishi, ortishi va shuning doirasida mamlakat hududning tarixini, milliy qadriyatini o'zligini ko'rsatishda bir qandaydir asos bo'ldi desak xato bo'lmaydi. Endi siz mutaxassissiz, juda ko'p davlatlarda bo'lgansiz. Umuman tarixning targ'ib etilishida turizmning mamlakatdagi o'sha ulushi qay darajada deb o'ylaysiz? Umuman tarix, milliy qadriyat, buyuk madaniy meros deymiz va hokazo. Biz ichki mamlakatimizda ko'p o'rganyapmiz, targ'ib qilyapmiz, yoritayapmiz, lekin dunyoga endi biz ko'proq ko'rsataydigan bir davrga damiz, to'g'rimi yo'qmi? Mana shu ma'noda aytganda, bugun mamlakat mana shu sohaga bekorga e'tibor qaratilmayapti. Siz mutaxassis sifatida bu sohaning boy tariximizni targ'ib etishdagi o'rni haqida to'xtalsangiz, marhamat. Alaykum assalom. Haqiqatan ham to'g'ri, turizm juda keng ma'noli tushuncha ekanda. Mana hozir olimlarimiz tadqiq etib, bugun shunday fikrlar berishdiki, dunyoda turizmni 200 ga yaqin turi bor ekan. Biz endi bu tarix sifatida tarixiy turizm, arxeologik turizm deymiz, lekin juda keng ma'noli tushuncha ekan. Endi turizm haqiqatan to'g'ri aytdingiz. Birinchisi iqtisodiy masalalarni hal qiladi. Chunki prezidentimizning bir gaplari bor, turizm bu iqtisodiyotning strategik sektoridir. Turizm shunaqangi bir yaxshi soha ekanki, masalan ishlab chiqarishga mablag' jalb etadigan bo'lsangiz, yo o'zini oqlaydi, oqlamaydi. Lekin turizmda bu xizmat ko'rsatish sohasiga sarflanadi, u o'zini oqlaydigan mablag'. Ikkinchi masala, turizmni rivojlantirish orqali ijtimoiy masalalar hal qilinar ekan. Mana ishsizlikni yo'qotilishi, qo'shimcha ish o'rinlari band qilinishi va yana muhim tomoni, qaysi bir turizm turi bo'lishidan qat'iy nazar, u mamlakatni dunyoga targ'ib qilishdagi asosiy vosita. Masalan, biz ko'ryapmiz, sportchilarimiz dunyoga qanchalik ta'rif yuborishdi. Hammamiz ko'zlarida yosh bilan, faxr bilan qarab o'tirdik. Lekin shu kabi turizm orqali ham targ'ib qilinadi. Masalan, Misrning qadimiyligini, Misrliklar insoniy sivilizatsiyasiga ulkan hissa qo'shganligini turizm orqali bilyapmiz aslida. Qarang, mana hozir bugungi kunda shunaqangi davlatlar borki, mayda-mayda davlatlar, hatto ularda tabiiy boylik yo'q, unaqangi juda katta ishlab chiqarish korxonalari ham yo'q, lekin yalpi ichki mehnat mahsulotini, milliy daromadini 89-90%gacha turizmdan keladi. Masalan, Seyshel orollaridagi davlatlar, Angliya davlatlari, endi Parijni o'zini, mana Fransiyani olib qarang. Bir yilda 40 milliard dollar birlashgan arab amirliklari, albatta Dubay qarang, dunyo savdo markaziga aylandi turizm orqasida. Davlat tushum byudjetining juda katta qismini o'sha turistik imkoniyatlar, turizmdan tushayotgan
mablag' tashkil qiladigan davlatlar juda ko'p. Bunaqa mana shuni orqasida aholi to'q farovon yashayapti. Yoki bo'lsa mana Sankt-Peterburgni olib qarang. Sankt-Peterburgni o'sha milliy yalpi ichki mahsulotini 10% to'liq turizmdan kelar ekan. Bu juda katta ulush, bitta sohadan kelayotgan daromad. Shu bekorga bugungi kunda bunga e'tibor berilmayapti. Ayniqsa keyingi 5-6 yil ichida biz tan olib aytishimiz kerak. Qo'shni davlatlar bilan birinchidan yaxshi qo'shnichilik siyosati, qolaversa turizm rivojlanishi, masalan, vizasiz kirish chiqishlarini, chegaralar ochilishi bu ichki hududiy turizmni rivojlanishiga juda katta turtki berdi. Bizda O'zbekiston juda katta turistik imkoniyatlar mamlakati ekan. Masalan, gastroturizm desangiz, oziq-ovqatlarni, pazandachilikni eng mohir ustalari o'zimizda. Agroturizm desangiz, shirin-shakar meva-chevalarimiz bular yetarlicha. Bizda o'sha tog'imiz bor, daryolarimiz bor, cho'l turizmi bor. Hatto masalan, atayin mana bir turizm mutaxassisi bir inson bilan gaplashdik, xalqaro turizm mutaxassisi, u kishi Afinada o'qib kelganlar, aytadilarki, Yevropadagi 50 qavat, 100 qavat binodagi insonlar sizni ko'p qavatli binongizni ko'raman deb edi. Ular ko'rib bo'lgan. Sizni cho'lingiz kerak ularga. O'sha hali Xitoyda ishlab chiqarilgan kvadratsikllarni qo'yib qo'ying, ular minib qumning ichida aylanib ketsin, sizga pul berib ketsin. Mana turizm sizga. Arab davlatlariga biz sahro qumga borishga qiziqadik. Xuddi shuni o'zi. Turizm birinchidan insonlarni yaqinlashtiradigan soha ekan, millatlarni yaqinlashtiradigan, o'zaro milliy aloqalarni bir yaxshiga yo'lga qo'yadigan ekan. Endi bevosita biz Namangan viloyatida turizm mana hozir shogirdlarimizning tadqiqot obyektiga aylangan. Namangan viloyatida turizmni rivojlantirish uchun buni zaminlari bor. Masalan, arxeologik turizm keragicha bor. Ziyorat turizmi desangiz, bular bor. Agroturizm, gastroturizm, yoki bo'lmasa tibbiyot turizmi, juda ko'p turlari bor bularni. Bu har birini biz shunday xulosa keldikki, alohida bir tadqiqot sifatida buni ishlab, uni xulosalarini mutasaddi tashkilotga yetkazish bugungi kunda ayni davr talabi ekan. Endi o'zi umuman mamlakatda mana sanab o'tayapsiz, turizmning dunyo bo'yicha 200 dan ortiq deyapsiz, turizm turlari. Turizm. O'zi mamlakatda endi bizni O'zbekiston salohiyati ko'proq qaysi turizm bugun rivojlanyapti? Qaysi turizmlarga hali e'tibor qaratish kerak bo'lgan bir paytda turibmiz? Mana shular haqida ham sizdan eshitsak bir qanday fikrlaringiz. Turizmda ustoz aytib o'tdilar, 200 dan ortiq turi bor, lekin bularning ichida bizda qulay imkoniyatlardan biri bu madaniy turizmni rivojlantirishimiz kerak. Buning uchun bizning boy tariximiz yetarlicha. Qadimdan O'zbekiston hududida insonlar yashab kelgan va bu yerda o'zining asriy ildizlarini qoldirib kelgan. Shu nuqtai nazardan bizda muzeylar faoliyatini shakllantirishimiz, misol uchun Namangan viloyati misolida oladigan bo'lsak, Namangan o'lkashunoslik muzeyiga o'sha Sovet ittifoqi davrida munosabat qanaqa edi va hozir qanaqa? Misol uchun biz Namangan o'lkashunoslik muzeyining tarixiga e'tibor beradigan bo'lsak, 1920 yilda tashkil etilgan bo'lsa, 1949 yilda bu yerga 12500 ta odam tashrif buyurgan. 60 yilga kelib 16422 ta odam tashrif buyurgan. Lekin ularga o'sha Sovet ittifoqi davrida bizning tariximizni o'rgatishdan ko'ra o'sha Sovet ittifoqi mafkurasi o'zbek asosida shakllantirilgan O'zbekiston SSRning paxta bazasi yoki Stalin va Leninning xotirasi kabi badiiy mazmunlarda, o'zlarining mazmunlarida gapirib o'tgan. Lekin asosiy maqsad bizda boy tariximizni yoritsak, o'shanda bizda sal rivojlanish bo'lar edi deb o'ylaymiz. Endi bizda eng ko'p rivojlanayotgan sohalar o'sha ziyorat turizmi deymiz-da. Tarixiy obidalar, Samarqandni olamizmi, Buxoroni olamizmi, Xivani olamizmi? Yoki masalan mana Namanganni gaplashyapmiz. Namanganda ham juda ko'p tarixiy obidalar ko'p. Axsikent o'zi biz kecha o'tgan safargi ko'rsatuvlarimizda aynan shu joyda arxeologik qazishmalar olib borayotgan mutaxassislar bilan gaplashdik. Endi 100 gektardan ko'proq joy deyapti. Hali buni 5-10% ni biz o'zlashtira oldik deyapti. Hayratlanasiz deyapti. Borgan, ko'rgan kishi hayratlanadi. Shahar yerdi ostida yastanib yotibdi deyapti. 1000 yil muqaddam bizda yashagan insoniyat, bizning hududlarda yashagan shaharsozlik ilk poytaxt masalalari. Juda katta madaniyat, ilm fan, ijtimoiy yashash, turmush faoliyat oilalarining o'sha ko'rsatib chiqyapti. Endi hayron qolasiz.
oldimizda qanday bir masalalar turibdiki, bu sohani yana ham rivojlantirsak, ham tariximiz targ'ib etgan bo'lamiz. Ham iqtisodiy o'sishga yana ham erishgan bo'lamiz. Mana shu mutaxassis sifatida, marhamat. Fikringizga qo'shilgan holda bir o'zi turizmni qayerdan paydo bo'lganini, qanday tarixga ega ekanligini ozgina fikrlab ko'rsak, bevosita bugungi qiladigan ishlarimizni mazmuni kelib chiqadi. Jumladan turizm bu aslida fransuzcha so'zdan olingan bo'lib, sayr qilmoq, aylanmoq so'zdan kelib chiqqan. Bu turizmni tag zaminida ilmiy faoliyat yotadi. Chunki g'arbiy Yevropadagi zodagonlar, asl zodalar boshqa ulkalarga ilmiy faoliyat uchun sayohat uyushtirib, shuni amalga oshirishgan va o'sha grand tur deb atashgan bu faoliyatlarini, bu sayohatlarini va shu sayohatda ishtirok etayotganlar turistlar deb atashgan. Shu so'z bugungi kunda turist, turistik tashrif bo'lib zamonaviy shaklga keldi va hozirgi holatda turizm ilmiy faoliyat bilan bog'lansa ham bo'ladi va dam olish faoliyati bilan ham bog'lansa bo'ladi. Bizni qadim-qadimdan bizning ulkamizda turizmni ilmiy faoliyat bilan juda keng miqyosda shug'ullanilgan. Misol uchun bizning hududimizda yetishib chiqqan allomalarimiz, bobokalolarimizni aksariyati turistik tashrif bilan boshqa mamlakatlarga borib, o'sha yerdan ilmlarini mukammal darajaga yetkazib kelib va o'zimizda tatbiq etishgan va xuddi shunday bizning hududlarimizga ham turist ilmiy, ya'ni o'qish uchun turistik tashrif, sayohat uyushtirib, bizning hududlarimizdan ilm egallab, boshqa hududlarga borib o'zlarining ilmlarini tatbiq etishgan. Xuddi shunday 20-asr boshlari, 19-asr oxirgi 20-asr boshlarida ham bizda turistik sayohatlar avj oldi. Bu ya'ni Chor Rossiyasini O'zbekistonga, O'zbekiston hududiga, Turkistonga e'tibor qaratish bilan bog'liq masala. Shunda ham asosan Yevropa xalqlari O'zbekiston hududida, ya'ni Turkiston hududida turistik tashriflarni, manzillarni ko'pligini, katta turistik salohiyatga ega hudud ekanligini inobatga olib, avvalo ilm olish maqsadida, ya'ni O'zbekiston hududini o'rganish maqsadida sayohatlar uyushtirishdi va bu yerdagi madaniyatni, bizning madaniyatimiz, ota-bobolarimiz madaniyatini Yevropa xalqlariga yozma manbalarda, kitoblarda, gazeta jurnallarda tarqatishdi, olib borishdi va shu bilan birga shuni zaminida O'zbekiston hududida turistik faoliyat rivojlandi va O'zbekiston hududini dunyo taniy boshladi. Endi bugungi kunda ham xuddi mana shu ta'lim turizmini ham rivojlantirish mumkin bo'ladi O'zbekiston hududida. Buning uchun bugun mana oliy ta'lim tizimida olib borayotgan islohotlar aynan ta'lim turizmini rivojlantirish uchun qisman qaratilganligini ko'rib turibmiz. Ya'ni xorijiy talabalarni jalb etilishi oliy ta'lim muassasalariga. Mana hozir bugungi kunda Afg'onistondan, Turkmanistondan va boshqa qo'shni davlatlardan va Janubiy Sharq Osiyo mamlakatlaridan talabalarimiz kelib, ta'lim turizmi asosida ta'lim olishmoqda. Shu sohani ham rivojlantirilishi mening nazarimda turistik sohadagi islohotlarimizni rivojlanishiga va turizm orqasidan kelayotgan moddiy mablag'larni oshishiga olib keladi. Shunday fikrdaman. Endi o'sha ziyorat turizmi yoki Axsikent yodgorligining ochilishi misolida qaraylik. Umuman Namangan iqtisodiyotiga bu qay darajada ta'sir ko'rsatadi deb hisoblaysizlar? Mamlakat iqtisodiyotida turizmning o'rni juda katta ahamiyat kasb etib borayotganligini ko'rib turibmiz. Buning uchun nafaqat ta'kidlab o'tirganimdek, ziyorat turizmi, balki tibbiy turizm yoki gastronomik turizm yoki sport turizmi. Umuman olganda, o'ziga xos bo'lgan, mana o'zingiz ham e'tirof etdingiz, Namanganda gullar festivali bo'lganligini, ya'ni har bir hududni o'ziga xos bo'lgan turistik yo'nalish bo'yicha brendi vujudga kelyapti. Ya'ni ko'rsatsa bo'ladi. Mana shu nafaqat Axsikent misolida yoki biz aytishimiz mumkin Vois Qaroniy ziyoratgohlari misolida yoki arxeologik turizmning yana bir misoli Munchoq tepa yoki Buva namozor, ya'ni nafaqat bular arxeologik balki ziyorat turizmi ham deb e'tirof etishimiz mumkin. Shu bilan birga boyagi savolingizga yana bir ya'ni turistik sohani yaxshi rivojlanishi uchun nima qilish kerak, istiqboldagi rejalar yoki qilinayotgan ishlar haqida
ta'kidlab o'tdingiz, unga dalil misolda aytishimiz mumkin. Masalan, Sovet ittifoqining davrida 1991 yilga qadar bo'lgan vaqt mobaynida asosan turistik yo'nalishlar mehnat tashkilotlari bilan bog'liq bo'lgan. Masalan, 1929 yilda Inturist tashkiloti tuzilgan va o'sha tashkilot bilan birga kasaba uyushmasi bilan birgalikda kasaba uyushmalari bilan hamkorlikda har qanday tashqi chiqish imkoniyati shu tashkilot zimmasiga yuklangan. Bu tashkilotlar chiqganda ham asosan sotsialistik mamlakatlarga tashrifni ta'minlangan, kapitalistik mamlakatlarga chiqish imkoniyati ham cheklangan. Mana bir faktni aytib o'taman. 1970 yilda e'tirof etilgan, shunda kapitalistik mamlakatlarga qat'iy belgilangan me'yorga ko'ra 3 martadan ortiq chiqish mumkin emas kapitalistik mamlakatlarga. Chiqish imkoniyatini yana bir holati borki, chiqishidan 1.5 oy oldin o'zingizni tashkilotingizga yozma murojaat qilasiz. Tashkilot unga haqiqatdan mafkuraviy og'ishmaga mafkuraviy og'ishmali shaxs emas deb topilsa, uni tuman kommunist partiyasiga yo'llanmasi yuborilgan. Undan keyin viloyatniki, viloyatda tashqi migratsiya bilan shug'ullanadigan KGBning maxsus bo'limi bo'lgan. O'sha tashkilot ijobiy fikr bersagina, shunda ham uning qarindosh urug'lari o'lgan yoki tirik, barchasi haqida 17 ta hujjat to'ldirish kerak va mana shu hujjatlar to'ldirgandan so'ng ham 3 yilda bir marta kapitalist mamlakatga chiqish imkoniyati bor xolos. Ya'ni nimaga buni e'tirof etyapsangiz, mana hozirgi kunda chiqish vizasi uchun maxsus pasport tizimi joriy qilinganligi bu hech qanday to'siqsiz bemalol chiqish mumkin imkoniyati. Ya'ni bu bilan aytmoqchimanki, turizmning yaxshi rivojlanish uchun bu turizm qandaydir mafkuraga xizmat qilishi kerak emas demoqchiman. Ya'ni o'sha paytda maxsus sotsialistik partiya deyapmiz. Chiqganda ham ish yuzasidan chiqish kerak. Maxsus umumiy guruhni ichiga bitta xavfsizlik, ya'ni KGBni bitta xodimi qo'shib berilgan. Shunda ham chiqish uchun qanday hujjat olib chiqib ketish kerak o'zi bilan desangiz, chiqish pasporti va shu bilan birga sotsialistik partiyaning guvohnomasi olinadi. Shunda ham bu yerda partiya tomonidan, ya'ni maxsus guruh shu tashqi chiqish migratsiyasi bilan shug'ullanadigan tashkilot tomonidan fuqaroning asl pasporti olib qolingan. Ha, xuddi shunday. Asl pasport olib qolingan. Maqsad qaytib kelsin degan. Lekin mana hozirgi kunda xohlagan mamlakatga chiqish mumkin. Chiqish uchun maxsus pasport bor. Ya'ni erkinlik. Ya'ni bu bilan aytmoqchi bo'lganimiz, ya'ni chiqish uchun ana shunaqa byurokratik to'siqlar, ya'ni u yerga borib turib, korxona muassasasining ish faoliyati bilan tanishish, qishloq xo'jaligida yutuqlar bilan tanishish emas, balki shu ish yoki siyosatdan xoli bo'lish uchun odamlar dam olish uchun chiqadi yoki sayohatga chiqadi. Ya'ni bu turizm mafkuran singdirish vositasi bo'lib qolmasligi kerak bugungi kunda ham demoqchiman. Siz O'zbekistondan xorijga chiqish haqida to'xtalyapsizda. Endi o'sha paytda O'zbekistonga kelish siyosati qanday bo'lgan? Bu tendensiyalar ham bo'lganda endi. Biz mana keyingi yillarda butun dunyoda mana turizm vazirligi bor, faoliyat ko'rsatyapti. Bizda ham yangi vazirlik mana tashkil etilganiga bir necha yil bo'ldi. Faoliyat yo'lga qo'yildi, natijalar bor. Lekin bir ortga nazar tashlaylik, o'sha ittifoq davriga, boshqa O'zbekistonga turizm oqimi qanday bo'lgan o'zi? Xo'p, juda yaxshi savol berdingiz. Turizm sanoatining vujudga kelishi va ixtiyoriy majbur ravishda SSRning, ya'ni sotsialistik tuzumni tashqi dunyo bilan o'zaro bog'liqlik qilishga majbur qilgan. Qaysi holatlar, bir qancha omillar, ya'ni boshqa mamlakatlardan kelish, ya'ni hozir chiqishdagi muammolarni aytib o'tdik. Endi kelishda ham bir qator muammolar bo'lgan. Masalan, qanday muammo yoki nima sababdan turizmga SSR ruxsat berdi? Birinchi o'rinda, ikkinchi jahon urushidan keyin xalqaro miqyosdagi madaniyatlar almashuvi, ya'ni urush mobaynida turli xil 60 dan ortiq mamlakat ishtirok etgan urushda. Bu o'zga mamlakatlarning turmush tarzi haqida ma'lumot olish imkoniyati. Birinchidan. Ikkinchidan, tinch hayot vujudga keldi. Ommaviy axborot, radio televideniyaning turizmdagi targ'iboti, bular hammasi mamlakat haqida qiziqishlarning ortishiga olib keldi. Ya'ni ommaviy madaniyat pop artning 60-yilda vujudga kelishi. Shu bilan birga, ya'ni birinchi aytib o'tayotganim, nima sababdan boshqa mamlakatlar bu yerga qiziqish ortdi va SSRning o'sha qiziqishini qoniqtirish uchun nima qildi degan savolga javob bermoqchiman. Ya'ni birinchi o'rinda urushdan keyin madaniyatlar almashuvi, bir-biriga yaqinlashuv, globallashuv. Keyingisi Iosif Stalinning o'limi va undan keyingi biroz bo'lsa sotsialist tuzumdagi ijobiy o'zgarishlar. Shu bilan birga jahon miqyosidagi turizmga oid bo'lgan o'zgarishlar, masalan, 1967 yilda butun dunyo turizm yili deb e'lon qilingan.
Bu ham o'zining ta'sirini o'tkazdi. Yoki 1974-yilda jahon turizm tashkiloti tuzildi. Bu ham o'z samarasini berdi. Mana shu holatlar hammasi o'zga mamlakatlarni, ya'ni butun dunyoga sotsialist tuzumning ijobiy ekanligini targ'ib qilayotgan, nafaqat SSR, Yugoslaviya, Chexoslovakiya yoki Shimoliy Koreya, ya'ni Koreya Xalq Demokratik Respublikasi, Germaniya Demokratik Respublikasi, bu mamlakatlardagi sotsialist tuzumning o'rnatilishi, Kuba, bu mamlakatlardagi sotsializmning targ'iboti so'zsiz bu mamlakatlarga butun dunyo bo'yicha qiziqishni ortishiga olib keldi. Va tashrif buyuruvchilar soni ortdi. Lekin shu tashrif buyuruvchilarga ham Sovet Ittifoqi imkoniyat keng yo'l ochib bermagan. Nima sababdan desak, masalan, birgina 1974-yilda Turist degan jurnalda bir maqolaga keng joy ajratilgan kapitalistik mamlakatlardagi lar uchun maxsus turizm pavilyoni tashkil qilingan. Shu pavilyonda Amerika haqida qarang, Amerika Qo'shma Shtatlari haqida jurnalist quyidagi ma'lumot beryapti. Bu yerda kapitalistik mamlakat turistik targ'ibot markazi uchun maxsus ajratilgan pavilyon. Bunda esa ko'rib turibmiz, turistlar uchun imkoniyatlar to'liq emas. Masalan, ular chiqish uchun ryukzaklar yetishmaydi yoki maxsus palatkalar yetishmaydi. Qisqasi, kelish imkoniyati bo'lgan mamlakatlarga ham imkoniyatni imkoniyat darajasida minimallashtirishgan. Kelgan taqdirda ham ular uchun maxsus guruh ajratilgan. Qaysi muassasalarga borish? Ya'ni mehnat tashkilotlariga borilgan, zavod fabrikalarga yoki ish tashkilotlariga. Ya'ni quyi qatlam va o'rta qatlamning imkoniyatlarini tashrifchilar orqali targ'ibot tashviqotlarini olib borishgan. Ya'ni bu ham o'z navbatida keluvchilarni bu yerdagi bor imkoniyat bo'yicha to'liq tanish imkoniyatini ham cheklab qo'ygan. Endi Tohir aka, biz aytayapmiz, turizm vazirligi tashkil etilgan bugungi kunda-da endi bu bo'yicha juda ko'p ishlar qilinyapti. Juda ko'p xalqaro nufuzli xalqaro bir festivallar tashkil etilyapti. Raqamlarga ko'ra turistik oqim yil sayin o'sayotganligini biz eshityapmiz. Endi nima deb o'ylaysiz? Bu imkoniyatlarimiz, ya'ni O'zbekistonning imkoniyati to'laqonli hali ochilgani yo'q nazarimda. Bugun shu 10 mingga yaqin bugun madaniy meros obyektlari bor deyamiz. Bu hali yana topilyapti. Mana kuni kecha yaqinda o'sha Samarqand shahrida o'tkazilgan yoki poytaxtimiz Toshkent va Samarqand shahrida o'tkazilgan buyuk ajdodlar merosi 3-chi Rensans Paydevor deb nomlangan 8-chi kongressda 50 ga yaqin mamlakatlardan turizmga yaqin bir olimlar yig'ildi. Va ular e'tirof etyapti. O'zbekistonning juda muhtasham joylariga borib, tarixiy joylariga borib, Imom Buxoriy majmuasiga bordik. Men shaxsan o'zim ishtirok etdim. Islom sivilizatsiyasi markazi. Mana shu joylarda O'zbekistonning tarixiy madaniy merosga bo'lgan munosabatini ko'rib, ular hayratda qolyapti. Va e'tirof etyaptiki, O'zbekiston hali to'la imkoniyatini ocha olgani yo'q deyapti. Butun dunyo g'arb RSK tashkiloti rahbarlari e'tirof etyapti. Turkiya Fanlar Akademiyasi prezidentlari e'tirof etyapti. G'arb, Amerika, Fransiya, Germaniyadan kelgan yutuq bir olimlar e'tirof etyaptiki, O'zbekistonning mana shu sohada tarixiy turizm sohasidagi imkoniyatlari hali yana ham o'rganish kerak, dunyoga yoyilish kerak deyapti-da. O'ylaymanki, hali bizda ochilmagan jihatlar, qilinmagan ishlar bor, vazifalar turibdi. Siz endi mutaxassis sifatida biz yana nimalar qilsak, biz rivojlangan davlatlarga o'xshab, mana siz aytdingiz-ku, o'sha Birlashgan Arab Amirliklari yo boshqa davlatlar aytib o'tdingiz, iqtisodiyotining juda ko'p foizi ulushi turizm sohasiga to'g'ri kelishini aytayapsiz-da. O'zbekiston ham umuman davlat byudjeti tushumlarini ko'paytirishda bu sohani yanada rivojlantirish bo'yicha nimalar turibdi oldimizda? Nimalar qilishimiz kerak deb o'ylaysiz? Muammolar nimada? Birinchi o'rinda haqiqatan O'zbekiston ulkan turistik imkoniyatlar mamlakati, turizmni barcha sohasini zo'r rivojlantirsa bo'ladi. Mana men hozir Anvarjon aytib o'tgan masala ilmiy va tibbiy ta'limiy turizm. Qarang, 19-chi asr oxiri 20-chi asr boshlarida jadidlarimiz qanday qilib butun dunyo Yevropani aylanib chiqdi. Albatta. Ular masalan rivojlangan musulmon davlatlari, Rossiya imperiyasining rivojlangan shaharlari, Yevropa davlatlarini aylanib kelgandan keyingina ular xulosa berdi. Va asarlar yozdi. Asarlar yozdi. Mana bizni jahon taraqqiyotidan bir muncha ortda ekanligimizni ular qiyoslab keyin tahlil qilib asarlar yozdi.
va demakki olg'a taman harakat qilish kerak, islohotlar qilish kerak degan xulosalar berdi. Tarixga murojaat qiling, O'zbekiston mavrondan axir o'sha davrdagi to'ron zaminni o'rganishga dunyodan qancha sayyohlar keldi. Amir Temur klavixalarni eslaylik. Albatta. Bu ham qaysidir ma'noda sayyohlik keldi, yozdi, asar bitdi va butun to'ron zamin haqida Amir Temur va Temuriylar haqida butun g'arb dunyoga o'sha klavixa esdaliklari orqali yoyildi, to'g'rimi yo'q? U klavixa bekorga kelgani yo'q aslida. Tortdi mana shu yerdagi sinoat tortdi. U bu yerda Temurlarda davlat boshqaruvi, harbiy sohani boshqaruv, iqtisodiyotni hamma sohani o'rgandi. Va xulosa qilib berdi. Uzoqqa bormayman, 19-asr. Oqsoq darvish degan filmni ko'rganmiz, Hermanman beri. O'zi oqsoq bo'ladi, lekin 75 dan ortiq tilni bilgan inson. Shunda Buxoro amiri aytadiki, o'zi oqsoq bo'lsangiz deydi. Nimaga butun dunyoni jahongashta bo'lib kezgani chiqdingiz deganda, u bergan javobi o'zingizni bobongiz Amir Temur ham oqsoq edi, lekin dunyoni egallayman deb chiqqan u deydi-da. Va aytmoqchimanki, u bu yerda o'rganmoqchi bo'ldi ko'p narsalarni. U o'rgandi ham, haqiqatdan ham. Bekorga u 300 dan ortiq qo'lyozmani sinchiklab o'rganmadi u. Mana endi hozir bizda masalan, bugun biz qiladigan ishlarimiz ta'lim turizmi bo'yicha. Mana chetga chiqarish masalasi. Mana Finlandiya ta'lim tizimini aytyapmiz, Singapurni aytyapmiz, Italiyani hammasi maqtayapmiz. To'g'ri. Shuni biz o'zimizni jadidlarimizni ta'lim tizimini solishtirgan holda omuqda ta'lim tizimi bo'yicha xulosalar berish kerak mutaxassislar. Buning uchun ta'lim turizmini yo'lga qo'yish kerak, xorijga chiqib o'rganib kelish masalasida. Keyin mana ziyorat turizmi masalasida ilgari bizda e'tibor bersangiz, shu 70-80-yillarda turistik shaharlar, manzilgohlar deyilganda Buxoro, Samarqand, Xiva, qisman Kesh, ozmos Qo'qon aytilardi xolos. Lekin bunda bugun o'ylab qarasam, mana 10 mingdan ortiq turistik obyektlar bor ekan, tarixiy madaniy meros obyektlari bor ekan. Namangan viloyatida bugun 300 ga yaqin mana shunday obyektlar bor. Bular keyingi paytda ta'mirlanib, ziyorat turizmiga aylantiriladi. Mana birgina misol, mana Axsikentni bilamiz endi juda katta manzilga. Uni yonida shimoliy g'arbiy qismida Langarbibi ziyoratgohi bor. Biz Mavlono Lutfulloh Manoqibi degan asar bor. O'qib qarasak, bu 12-chi asrga oid yodgorlik deyilibdi. Buni 15-chi asrda yozilyapti o'sha kitobda. Bu o'sha ayolning qabri va Ahmad Yassaviyga zamondosh o'sha paytga o'tgan avliyo ayoli. Mana endi hozir bugungi kunda o'sha maqbara qilib ziyoratgohga aylantirib qo'yildi. Buni o'sha manba bilan solishtirganda bunaqangi ziyoratgohlarimiz juda ko'p. Mana Hazrati Bob Farg'oniyni Popdagi ziyoratgohi. Bu Alisher Navoiyning asarlarida bor, bu Abdurahmon Jomiyning asarlarida bor. Birinchidan tariximiz tiklanyapti bu orqali. Ikkinchidan dunyoga ko'z qilsa bo'ladigan bizda allomalar o'tganligi, avliyolar o'tganligini turizm orqali biz namoyish qilyapmiz. Keyin mana masalan bizda juda keng imkoniyatlar bor. Bu faqatgina ziyorat turizmi. Masalan mana birgina Farg'ona vodiysi misolida daryolar, Sirdaryo, Qunorin daryosi, Qoradaryo havzalarida ekoturizm uchun juda yaxshi dam olish zonalarini tashkil qilsa bo'ladi. Umuman turist kim? Bu dam olmoqchi bo'lgan inson. Bu bir pokiza qalbli inson aksariyati. Dunyoni sayr qilmoqchi, bir insonlar bilan tanishmoqchi, ularni millatlarini urf-odati, madaniyatini ko'zdan kechirmoqchi, tanishmoqchi. Bunga imkoniyat sharoit yaratib berish kerak. U bizni kelyapti, ko'ryapti, tomosha qilyapti, bunga mablag' beryapti va bizni yana reklama qilyapti. Bizni haqimizdagi ma'lumotlarni tarqatyapti. Turizmning ahamiyati shunda, bu yerda. Keyin mana turizm yaxshi rivojlangan davlatlar bor. Mana men o'zim o'sha 2018-19 yillarda ikkita Buyuk Ipak yo'lida turizm Toshkent 24-25 xalqaro anjumanlarda qatnashdim. Haqiqatan ham qatnashish kerak, bunda faol ishtirok etish kerak ekan. Passiv kuzatuvchi emas, faol ishtirokchi sifatida qatnashish kerak ekan bunda. Mana dunyo mamlakatlaridan Toshkentga turizm, xalqaro turizm firma tashkilotlari vakillari o'zlarining tur paketlari bilan kelishdi. O'sha bukletlari bilan kelishdi. Biz o'sha davlatlardagi iqtisodiy imkoniyatlar, o'sha turistik dam olish imkoniyatlarini shular orqali bildik. Mana shunday brend ahamiyatiga ega bo'lgan mahsulotlar haqida biz ham chop etiladigan ma'lumotlarni tayyorlash kerak. Endi bizda hozir yaxshi saytlarimiz ishlab turibdi. Bunga joylashtirish kerak. Siz umuman O'zbekistonda turizm sohasidagi qilinayotgan ishlardan qoniqasizmi yo'q? Hozir endi masalan kuzatishlaringiz shaxsiy. 5-6 yil shu yog'ida ilgariga nisbatan ancha rivojlandi, lekin qilinadigan ishlar ko'p hali. Masalan, gidlar tayyorlash masalasi. Men ko'p joylarda bo'ldim. Gidlar unchalik talabga javob bermaydi. Samarqandda, Buxoroda ham bo'ldim. O'sha gidlarning ekskursovka matni bor. O'sha tarixiy yodgorlik haqida tarixiy voqelikni bog'lab tushuntirib ketyapti. Vaholanki, afsonalar rivoyatlarini qo'shib yuboradi, tarixiy haqiqatdan sal chekinadi, buziladi. Unda kuzatuvchiga esa noto'g'ri ma'lumot berib qo'yadi. Shuning uchun mana buni mutaxassis tekshirib, o'sha ekskursovka matnlarini ham
tarixiy haqiqatga moslab, badiyroq qilib, tushunarliroq qilib, 3 xil, 4 xil tillarda, jahon tillarida ularni qo'liga berish kerak. Va shu tillarni yaxshi bilish kerak mutaxassis yigitlar. Endi Tohir aka, barchamiz o'sha xorijiy mamlakatlarga borsak, qaysidir bir tarixiy bir obyektga boramiz-da. Ular ko'rsatadi. Va bu bizda ham shunday. Bu butun dunyoda shu an'ana bor. Lekin u yerga borganingizdan keyin sayyoh uchun yetarli sharoitlar muhayyo. Komfort sharoit deymiz u. O'zi o'sha transport logistikasidan tortib, u yerdagi hamma qulay sharoitlar muhayyo. Endi mana shuni ko'z oldingizga keltirgandan keyin biz bizniki bilan qiyoslaymiz. Bizdagi holatlar bilan qiyoslaymiz. Viloyatlarga boramiz, Buxoroga boramiz, Samarqandga boramiz, vodiyga sayr qilamiz, boshqa qilamiz. Mana shu joylarda sizlar nazarlaringizda muammolar bormi yo'qmi? Bor, ya'ni bir ya'ni sayyohlarga yetarli sharoitlar yaratish ma'nosida. Bir narsa borki, o'sha turistik shaharlarimizda bizda xorijdan kelayotgan turist esa mahsulotlarni qimmat bahoda sotishadi. Qarang, u turist, siz bilan bizga o'xshagan o'rta miyona yashaydigan inson bo'ladi. Bu juda katta biznesmen, juda katta boy inson deb tushunmaslik kerak. Mana keyingi statistik tahlillar shuni ko'rsatdiki, O'zbekistonga tashrif buyurgan turistlarni 60% dan ortig'i o'zbek xalqining mehmon do'stligi uchun tashrif buyurgan, ya'ni ochiq ko'ngillik uchun, samimiyat uchun. Mana buni o'sha so'rov o'tkazilganda shunday xulosa berdik. Endi 80% dan ortiq turistlar bizdagi tarixiy yodgorliklarni, arxeolog yodgorliklarni ko'rgan ekanlar ekan. Demak, tahlilda mana bularni e'tiborga olish kerak. Keyin masalan aytaylik, oddiy bitta ruchka, estalik ruchkasini shuni o'zimizni 5000 so'm bo'ladigan bo'lsa, turist desa unga 10000 so'm deyshadi. Yo, mening fikrimcha, men iqtisodchi emasman, lekin mening fikrimcha, o'sha turistga ham juda oshirgan narsa sotmaslik kerak. Aytingki, mana brend bo'lgan Namanganda kostyum shimlarimiz bor. Brend mahsulotga aylangan, juda mashhur, bilamiz. Ana o'shalarni ham turist keladigan bo'lsa, o'zimizga nisbatan qimmatroq narxda sotishadi. Unday emas. O'sha mayli qisman ozgina oshirilgan bo'lsin narxi, lekin u 2ta, 3ta, 4ta, 5ta olib ketadigan bo'lsa-da, shu narsani bu ham haligi nima deydi, bizning iqtisodiyotimizni yuksalishiga hissa qo'shadigan bir omillardan bo'ladi. Chunki minglab, yuzlab turistlar keladi. Mana ilgari 70-80 yillarda mana hozir muzaffarsana bergan qo'l bilan sanaydigan shu tekshiruvdan o'tganlar keladigan bo'lsa, bugun chegaralar ochiq. Mana haj turizmiga, ilgari ziyorat turizmiga 5ta, 10ta odam borgan ekan uzoq bilan. Hozir 10 minglab insonlar boryapti. 10 minglab insonlar kirib kelyapti. Bu bizdagi o'sha mahsulotlarimizni realizatsiyasi masalasi ham o'zining ijobiy ta'sirini ko'rsatdi. Turizmni rivojlantirishda har bir hudud o'zini bir brendini yaratish kerak deb o'ylayman. Misol uchun bizda brendi yaratilgan hududlar bormi yo'qmi sizning? Misol uchun Chust tumanida, Namangan viloyati Chust tumani. Chust madaniyat istirohat bog'ini o'zini misoliga e'tibor beraylik. 95-yilgi ma'lumotlarga ko'ra, bir kunda 4.5 ming, 5 ming odam o'sha Chustda madaniyat va istirohat bog'iga kelib mehmon bo'lib va u yerdan ichki mehmon bo'lib ketar ekan bir kunda. Hozirgi 2022 ma'lumotga ko'ra bir kunda 10 mingga yaqin odam kelib ketar ekan. Bu Chust tumanini o'zini haqiqiy turizmni qabul qilish va uni o'ziga jalb qilish bo'yicha katta o'rniga ega. Gastroturizm masalasi. Gastroturizm. Gastronomik turizmga ham gap qatda, chunki inson istaydimi yo'qmi, o'sha milliy taomlarga qiziqadi, oshxonasiga qiziqadi. Mana shu sharoit va dunyoda aytilyapti, O'zbekiston, ayniqsa Toshkent poytaxtga solishtirilyapti, dunyo davlatlari ichida eng arzon mamlakat sifatida O'zbekiston e'tirof etilyapti. Turist uchun albatta bu juda muhim narsa, to'g'rimi yo'qmi? Yashash qaysi pulga qancha yashash mumkin degan o'sha qiyoslar chiqyapti. Dunyo rivojlangan davlatlari bilan qaysidir ma'noda bizda o'sha shu masalalar ham, shu omillar ham turistik oqimning rivojlanishiga ta'sir ko'rsatadi. Siz aytayotgan bitta mahsulotni 10 barobar, 20 barobar narx qo'yib, agar biz sotadigan bo'lsak, bu imkoniyatlarni biz o'z qo'limiz bilan yo'qqa chiqarishimiz mumkin. To'g'rimi yo'qmi? Marhamat, qo'shimcha fikr. Bizda turistik mehmonlarni kutib olishda va ularga xizmat ko'rsatishda bir qator muammolar borligi menda seziladi. Bu birinchidan transport sohasidagi xizmat ko'rsatishda. Mani yaqinda bir do'stim Turkiyada bo'lib, u yerda turistik tashrif bilan qaytdi. Shu kishi e'tirof etib gapiryapti. Avtobusda bir shahardan boshqa shaharga 10 soatlik yo'l.
lekin shu 10 soatlik yo'l uchun bitta kartaga, kartochkasiga pul tushirib olgan, shu kartochka orqali qaysi qanday transportdan foydalansa, o'sha transportga to'lov qilib foydalanib ketavergan. Boshqacha to'lov qilish, chipta olish bunaqa qiyinchilikka duch kelmagan. Qolaversa mehmonxona xizmati bizda turistlarga. Bu masalada ham ancha nazoratga olish kerak bo'lgan joylari bor, chunki turistlar talabi boshqacha bo'ladi, bizda sharoitlar boshqacha bo'ladi. Bu masala mana bizda Namanganni bugungi kundagi brendli gul bayrami bo'lib qoldi turistik tashrif bo'yicha va Namangandagi o'sha milliy taomlar. Siz aytib o'tgandek, Toshkent eng dunyo bo'yicha eng arzon turistik shahar bo'lsa, O'zbekiston bo'yicha eng arzon taomlar va eng sifatli taomlar bugungi kunda Namanganda deb aytsa bo'lar, chunki bu ham e'tirof etilgan shu o'rganish natijasida. Aynan Namanganda ham bugun shu mehmonlarni mehmonxonaga joylashtirish masalasida ozgina qiyinchiliklar tug'ildi, chunki bu yilgi gul bayramida juda ham ko'p mehmonlar tashrif buyurdi, kutilganidan ancha ko'p va shuning hisobiga yana kundan kunga yildan yilga mehmonxonani va transport mehmonlarga transport sohasida xizmat ko'rsatish ishlarini yaxshilashga harakat qilish kerak. Shu masalalarda turistlarimizga ozgina yana bir imkoniyatlar, sharoitlar yaratishimiz to'g'ri keladi. Endi mana shu sohani rivojlantirish uchun biz kompleks yondashuv talab etiladi bizda. Siz aytib o'tdingiz, o'sha tarjimonlar yoki olib yuruvchilar masalasi. Bu endi kadrlar masalasi o'rta qiladi. Biz kuzatyapmiz. Mana ayrim hollarda o'sha tarixiy joylarga borilganda mutaxassislar o'ylab turamiz. Qaniydi hozir shu yerda bir o'sha mutaxassis bilsaydi, ular tafsifini aytsaydi o'sha hududlarning. Shunda juda ajoyib bo'lardi. Yoshgina qizlar, yoshgina yigitlar, ular to'g'ri tilni biladi, boshqa qilar. Lekin siz aytayotgandek boyagi xato, o'zlari anglamagan, tushunmagan ma'lumotlarni xorijlik mehmonlarga bular aytishga bugun urinyapti, shunaqa bo'layapti-da. Demoqchimanki, bu sohani rivojlantirish masalasida endi kadrlar masalasiga ham ko'p jihatdan bog'liq e'tibor berish kerak. Yana nimalar qilishimiz kerak? Mana ochiqcha gaplashaylik, mana shu sohani. Bir masalada, mana bu o'sha mana hozir turizm texnikumlari bor. Masalan, Sharqshunoslik institutini ixtiyoriga qarashli bo'lgan Namanganda va keyin Xivada turistik texnikumlar ochilgan. Turizm uchun xizmat qiladigan. Asosiy masala e'tibor servis xizmatini yaxshilashga qaratish kerak. Keyin obyektlar bor. Aytaylik, ziyorat turizmi uchun, arxeologik turizm, muzey turizmi uchun, yoki masalan tibbiyot turizmi uchun Toshkentda markazlashgan yoki Samarqandda mana shu yerlarda o'sha turizm universitetlari qoshlarida o'sha gid ekskursovodlar uchun maxsus kurslar, bir haftalik, 10 kunlik kurslar tashkil etish kerak. Endi o'sha kurslar ham o'sha hududni o'zining xususiyatidan kelib chiqqan holda, yoki masalan o'sha viloyat markazlarida o'zi uchun tashkil etilishi kerak. Misol uchun Namanganda ochiladigan bo'lsa, Namangan davlat universiteti qoshidami turizm yo'nalishi bor bu yerda. Xususiy universitetlar bor, bularning hammasi turizm yo'nalishi bor. Mutaxassislar ularga kurs tashkil etib, aytaylik o'sha viloyatdagi turistik obyektlar, masalan, arxeologik turizm haqida ma'lumot berish, uni qanday tushuntirish kerak, yoki masalan ziyorat turizmi haqida har bir hududni o'zining xususiyatidan kelib chiqqan holda kurslar tashkil etish kerak. Umumiy respublika uchun Toshkent yoki Samarqandda bo'lsa, hududiy turizmni rivojlantirish uchun o'sha viloyat markazlarida tashkil etish kerak. Chunki ular bevosita ko'proq bular o'rta maxsus ta'lim diplomiga ega bo'lgan mutaxassislar, ko'pchilik oliy ma'lumotli emas. Shuning uchun ular ko'pchilikni tashkil etadi. Ular uchun o'sha viloyat markazlari tashkil etilishi samara beradi. Har jihatdan o'sha 1 yilda bir marta, bir 10 kunlik yoki bir haftalik kurslarni tashkil etish kerak. U yerda ortiqcha qog'ozbozlik istaysiz. Masalan, aniq aytaylik, askerda turizm xo'p, ekskursiya qimmatmi? Mana buncha, mana bunday bo'lgan voqea, mana bunday tushuntirish kerak. Masalan, agar o'zida qobiliyat, bilimli yetarli bo'lsa, u tilni yaxshi bilsa qo'shib ketishi mumkin ma'lumotlarni. Bu nima uchun kerak? Masalan, biz yaxshi targ'ib tashviq qila olsak, bu turizmda bir tushuncha bor. Reklama o'ziga sarflangan mablag'ini 300 barobargacha oqlaydi deydi. Biz sarflagan mablag' o'sha kurslarga turistlar oqimini ortishi bilan bu yerga olib keladi, o'sha mablag'ni qaytarib. Qancha turist ko'p keladigan bo'lsa, albatta mablag' tashlab ketadi.
yoki masalan bizda nimandir sotib oladi yoki servis xizmati ko'rsatiladi. O'sha oshxonamizga kirib ovqatlanadimi yoki biz tikkan kiyimlardan sotib oladimi? Nimadir servis xizmatida u foydalanadimi? Bar mablag' qolyapti bizga-da. Buning uchun sifatli xizmat ko'rsatishni yo'lga qo'yish kerak. Qo'shimcha fikrlar bormi? Xo'p, mana aytib o'tishdi, haqiqatan ham shunday. Domlaning fikrlariga qo'shimcha tarzda, masalan, turizm boshqarmasi, Namangan viloyatining turizm boshqarmasini saytida mana shu Namangan viloyatidagi turistik obyektlar haqida umumiy ma'lumotlar bor-da. Umumiy ma'lumotlar bor, ya'ni turistlarning barcha qatlami uchun kerak bo'ladigan zaruriy tushunchalarni bera oladigan qo'llanmalar bor. O'sha turistik tashkilotlar ana shu qo'llanmalardan olib turib foydalansa ham bo'ladi yoki misol uchun tarixchilar bilan hamkorlikda o'sha obyektning tarixiy ma'lumotini yoki o'sha o'tkazilayotgan festival haqida umumiy qisqacha ma'lumotni gidlar o'sha qisqacha ma'lumot orqali yo'riqnomalar orqali tanishib olsa ham bu albatta ijobiy samarasini beradi va shu bilan birga mana hozir shuncha asosiy fikrlarimiz tashqi boshqa mamlakatlardan keladigan turistlar haqida bo'ldi. Va shu bu yilgi holatdagi ma'lumotlarda yoki keyingi 5 yillikni oladigan bo'lsak, ichki turizm salohiyati ham juda katta daromad manbayiga aylanib bormoqda. Masalan, Chodakdagi, bilamiz, turistik obyektdagi shu bu yilgi ma'lumotga ko'ra, hattoki shunaqangi tashrif buyuruvchilar ichki turistik ko'pligidan soatlab navbat kutishga to'g'ri keldi. Ya'ni bu ichki turizm. Shu bilan birga mana ustoz aytib o'tdilar, daryolar bo'yida maxsus sayilgohlar. Masalan, hozirgi kunda Axsikentning yonida shunday maskan qurilyapti. Yoki Gullar bayrami mana ustoz aytib o'tdilar. Yoki uzum sayli mana yaqinda Toshkentda bo'lib o'tganda Namangan turistik birlashmasi birinchi o'rinni oldi. Ya'ni ana shuni mamlakat miqyosida targ'ibot tashviqot ishlari orqali mamlakatning ichki turizm salohiyatini ham juda katta daromad manbayiga aylantirsa bo'ladi. Masalan, Xorazmda qovun sayli bo'ldi. Mana ustoz aytib o'tdilar, Chusta deb. Chusta bilamiz, masalan, oshpas do'stimiz bor. Londonda yaqinda osh tashkillashtirildi, ya'ni Londonda turistik yarmarka bo'lganda yoki mana tonnalab har Navruzda osh tayyorlanadi. Ana shunaqa ishlar orqali ham mamlakatning ichki turistik imkoniyatini kengaytirsa bo'ladi va bu juda katta daromad manbasiga aylantirsa bo'ladi. Yoki Navruz bayrami, Mustaqillik bayrami yoki shunga o'xshagan festivallar tashkillashtirish orqali nafaqat xorijdagi, balki mamlakatning ichidagi aholining ichki turizm imkoniyatlaridan ham juda katta samarali foydalansa bo'ladi demoqchiman. Mana dunyoga chiqsak, biz muzeylarga tashrif buyuramiz, boshqa-boshqa mana shunday tarixiy inshootlarga, obidalarga boramizda. Bu yerga qarasangiz, sayyohlar gavjum muzeylarda. Ermitajda oling, Luvrda oling. Shu kunning o'zida borsangiz kira olmaysiz. Bilet olasiz, kutasiz. Navbat asosida. Dunyoning boshqa rivojlangan mamlakatlari, Turkiy dunyoda ham, Turkiyada ham shunaqa joylar bor. Biz mana shu darajaga yetishishimiz uchun, ya'ni muzeylarimizga ichki va tashqi sayyohlar oqimi ko'payib, haddan tashqari ko'payish uchun tasavvur qilaylik. Hali oldimizda turgan muammolar bor. Nimalar qilsak, mana shu maqsadga erishamiz. Bizda mana shunday tashqi turizm, ichki turizmning rivojlanishiga to'siq bo'layotgan deylik. Bu mamlakat hukumat doirasida emas. Quyi tizimlar, tashkilotlar. Olinki bir inson o'zi, masalan, tashqi misol uchun har bir oila o'zining farzandlarini deylik Namanganga, Axsikentga olib boryaptimi, Buxoroga, Samarqandga olib boryaptimi, unga o'zi qiziqadimi degan masalada. Ha, misol uchun Yaponiyaga borsangiz, boshqa davlatlarga borsangiz, albatta farzandi uchun, oilasi uchun sayohatga vaqt ajratadi. Lekin bizda bu jarayon qanday? Shunday bir masalalar bor. Bu masalalarga qanday javob berishimiz mumkin va nimalar qilsak yechim topgan bo'ladi? Bitta muammo bor. Turizmda mana masalan gul bayrami bo'ldi. 10 minglab insonlar tashrif buyuryapti. Lekin mavjud mehmonxonalar ularni to'liq qamrab olishi yetarli emas ekan. Demakki, bu turist biz yuqorida aytganimizdek o'rta miyona turmush kechiradigan inson. Shuni hisobga olgan holda arzon hostellarni qurish kerak.
faqat o'sha 5 yulduzlik yoki 4 yulduzlik mehmonxonalar emas. Albatta, albatta. Buni biz hatto mana men o'sha Axskentda ishlagan paytimizda direktor bo'lganda ikkita xalqaro turizm mutaxassisini ishga oldim. Bittasi Yaponiyada ta'lim olib kelgan, ikkinchisi Afinada. Ular bundan 6 yil oldin shu gapni aytgan. Qimmat mehmonxonalarni quravermaslik kerak dedi. Hadibon boyvachalar kelavermaydi dedi. Biz chetga turizm uchun tashqi turizmga ko'p e'tibor bermasak, chunki u yerga chiqib kelishadi. Biz ko'proq bu yerga jalb qilishga e'tibor berishimiz kerak, chunki ichki turizm bu daromad manbai. U bizga pul tashlab ketadi. Bitta muammomiz deilgan o'sha paytda va hozir ham shu muammo hamma joyda. Hostellarimiz, mehmonxonalarimiz qimmat. Aslida buni arzonlashtirish kerak. Arzonlashtirish kerak, ya'ni o'sha keladigan insonlarga oilaviy turadigan hostellar yoki sab 2 kishilik, 3 kishilik ko'p joylarda mana o'zimiz Toshkentda yozib qo'yadi. Bo'stonliqda misol uchun yana ham ochiqroq aytaylik. Bo'stonliqda bir hafta yashamoqchi bo'lsangiz, yaxshi sharoitga ega bo'lgan mehmonxonada turmoqchi bo'lsangiz, necha pul sarflashingiz mumkin? Olaylik. Mana qimmat deydi. Mana biz juda ko'pdan eshitamiz-ku. Uning puliga deydi, bemalol Turkiyaga borib kelsak bo'ladi yoki Dubayga borib kelish mumkin deydi. Nega shunday bizda? Shu fikrga menda javob bo'ldi. Bizda tur paket degan tushunchani jozibadorligi haqida hali o'ylalgani yo'q-da. Bu qanday bo'ladi? Tur paket, bu tur paketning ichida oilaviy keladimi yoki yolg'isi yoki juftlik keladimi? Ular birinchi kun nima bilan shug'ullanadi, ikkinchi kun nimani ko'radi, uchinchi kuni qayerga boradi, to'rtinchi kuni ular nimada sayohat qiladi, bularni yotoq joyi qayerda, narx qancha bo'ladi, qanday ovqatlar iste'mol qiladi va o'sha joydagi yashagani uchun nima unga esda qolarli voqealar uyushtirib beriladi. Xuddi shu yo'nalishda bizda hali menimcha tadqiqot ham olib borilmadi, bu yo'nalishda bir e'tibor ham qaratilmadi deb o'ylayman. Mana boya aytib o'tganimda o'sha Turkiyaga tashrif buyurgan do'stimiz bizni qiziqtirib aytayapti, turk paket bor. U paketni ichida 6 ta shaharga sayohat rejalashtirib qo'yilgandi. Buni ichida plyaj ham bor. Ayo Sofi ibodatxonasi ham bor va boshqa shaharlardagi sun'iy g'orlar ham bor, tabiiy g'orlar ham bor va boshqa turk madaniyatiga oid qadimiy inshootlargacha qurilgan, o'sha yergacha borib tomosha qilib va o'sha yerni yonidagi yashash uchun o'ta arzon narxdagi qulay mehmonxonalarda yashab, ovqatlanishgacha hammasini o'sha tur paketda joylashtirib qo'yilgan. Bu shu tur paketni ko'rsangiz zerikmaysizda. Chunki har kuni har qanday turli xil sarguzashtlar o'z ichiga oladi. Endi hozir bizda ham bunday ishlar qilinyapti, lekin oddiy aholi odamlarimiz shunaqa tizim borligini ko'p ham anglab yetmayapti hali. Reklamasi kam, targ'iboti kam, lekin hozir bizni ko'rib turgan o'sha turistik bir qanaqadir tashkilot mutaxassis ko'rayotgan bo'lsa, yo'q, bular noto'g'ri gapiryapti, bizda mana bunaqalar bor deyishi mumkin. Lekin biz atrofimizda, qarindoshimiz, urug'imiz, oilamiz misolda qarayapmiz-da. Masalan, Samarqandga yoki vodiy safariga chiqish uchun nima qilish kerak, qayerga borish kerak, qanday lokatsiyada borib aylanib kelsa arzonroq tushadi degan narsani xalqimiz juda ko'p yaxshi bilmayapti-da, to'g'rimi? Bilmaydi, bilmaydi. O'sha masalani, masalan, hozir biz aytgan turizm texnikumlarida o'sha tur paketlar yaratishni o'rgatilish kerak va u samarasini beradi. Chunki mana biz ko'rdik, o'sha xalqaro turizm yarmarkasida tur paketlar bilan kelishdi, soatigacha belgilab qo'yilgan. Masalan, ertalab 9 da qayerda bo'lasiz, 9:30 da qayerda ovqatlaniladi, ovqat turlari qanday bo'ladi, undan keyin qayerga boriladi, reja bor-da, dastur bor. Siz ko'rasiz, tur paketni ko'rib turib, sizga ma'qul kelsa buni olasiz, agar ma'qul kelmasa, demak boshqasini ko'rasiz. Ya'ni tanlash imkoniyati bor-da. Bu turizm bozorini muvaffaqiyatini ta'minlaydigan bir hujjat ekan. Albatta, o'zi aslida dunyoda ham shunday, O'zbekistonda ham shunday. Shaxsiy avtomobillarda sayr qilishdan ko'ra tur paketlar orqali borsa birinchidan maroqli bo'ladi, ikkinchidan arzon chiqibdi. Hozir ko'pchilik aylanib kelayotganlar men deydi shaxsiy avtomobilimda bormayman deydi. Unga ketayotgan xarajatni hisoblaydida 2 barobar arzon ekan. Ham tinch, bemalol aylanib keladi. Shu narsani xalqimiz hali to'laqonli anglab yetmayapti. Shaharlar, tarixiy joylarga borish masalalari bo'yicha. Marhamat, yana endi ko'rsatuvimiz so'ngida taklif tavsiyalar. Nima qilsak qanday bo'ladi? Mana shu sohani rivojlantirish uchun bir mutaxassis sifatida, ayniqsa tarixiy turizmni rivojlantirish bo'yicha va shu orqali tariximizni targ'ib etish sohalari bo'yicha yana qanday
ishlar qilsak bo'ladi. Marhamat, taklif va tavsiyalar. Turizm endi barcha uchun qulay narxlarda bo'lishi yoki qulay bo'lishi uchun eng o'rganilishi kerak bo'lgan narsa, men tadqiqotda ko'rdim, madaniy turizmni rivojlantirish, buning uchun muzeylar faoliyati. Buni Namangan misoli butun respublikaga o'rnak qilsak bo'ladi. Misol uchun Namanganda o'zida 112 ta uy muzey bor ekan. Bu respublika bo'yicha respublikadagi eng yuqori ko'rsatkich. Toshkent shahrida 45 ta ekan. Oddiy misol uchun 1992 yilda tashkil etilgan yozuvchi shoir Husayinxon Orifiyni uyiga 1 yilda 1.5 ming odam uy muzeyini ko'rgani bor. 1 yilda o'zida 1.5 ming odam. Yoki bo'lmasam Kosonsoy shahrida Kosonsoy tumani uzun qishlog'ida tashkil etgan rassom Muhammadjon Ashurmatov degan insonni uyigadagi o'zini o'sha chizgan portretiga xaridor sifatida yevropalik odam 10 ming dollarga sotilmoqchi bo'ldi bitta portretini, lekin u odam sotmagan. Ma'lum, bu Namanganning misoli butun dunyoga o'rnak bo'la oladi. O'zbekistonga yoki bo'lmasam To'xtaxon Rahimov o'zini uyida har doim, yana o'zimiz tadqiqot jarayonida uyiga boramiz-da, borganimizda ko'rsak, doim u yerda odam gavjum. Qarangki, uyida 12 mingdan ortiq kitob saqlaydi. 12 mingdan ortiq. Bundan tashqari tarixiy buyumlar, odamlar bor, tadqiqotchilar yoki bo'lmasa o'sha maktab o'quvchilari, hamma bor o'sha yerda tayyorgarliklar qiladi. Yoki bo'lmasa Aljon Turdialiyev domlaniki uy muzey, uniki tarixiy rassomchilik yo'nalishi bo'yicha u yerda ham xuddi shunaqa. Demoqchi bo'lganim, bu sohani rivojlantirishda Namangan misolida o'rganish maqsadga muvofiqmigan deb o'ylayman. Rahmat. Yana ommaviy axborot vositalari ham bunda beqiyos o'rin kasb etadi-da. Nima sababdan desak, masalan, Gulbayram o'tkazilgan paytda, ya'ni keyingi 2 yillikda Gulbayramga keluvchilar salmog'i haddan ziyod ortib ketdi. Va maxsus Gulbayram uchun gul parvarishlaydigan maxsus oilalar, sulolalar borgan sari kengayib bormoqda. Va shu bilan birga keyingi yillar mobaynida Gulbayramida nafaqat gul, balki mana ustoz aytganlaridek, masalan, rassomlik namunalarini yoki o'sha kitob bo'ladigan bo'lsa, uning maxsus ko'rgazmalarini tashkillashtirilsa, bu ham o'ziga xos bo'lgan targ'ibot, tashviqot ishlar bo'ladi. Masalan, o'tgan yilgi Gulbayram festivalida qo'shni Qirg'izistondan bir qator blogerlar keldi-da, Gulbayram haqida hech qanday iltimossiz Gulbayram o'tkazish haqida maxsus ko'rsatuv qildi. Kichik-kichik rolik shaklida. Va bu ham o'z navbatida yaxshigina samara berdi. Qirg'izistonliklarni vodiyga, xususan Namanganga Gulbayramga kelish uchun yaxshigina tashviqot bo'lib vazifasini bajarib berdi. Yoki mana muzeylar deyaptilar. O'sha muzeylarning eksponatlaridan maxsus nusxalardan olib turib, maxsus burchaklar tashkillashtirish mumkin. Bu ham o'z navbatida o'shan targ'ibot tashviqoti uchun yaxshigina samara beradi. Albatta. Ya'ni birgina nafaqat Gulbayram, balki boshqa kitobxonlik, ya'ni savodxonlik uchun yoki muzey, yoki masalan hozir aytib o'tdik, osh dedik-ku, chust oshi yoki To'raqo'rg'onning uzumlari, gilosi. Ana shular uchun maxsus pavilyonlar ajratilsa va o'shaning uchun kichik-kichik, hozirgi kunda kattagina rolik emas, ya'ni kattagina vaqtni oladigan emas, balki kichik-kichik rolik shaklidagi o'shan tashviqot, targ'ibot ishlarini qandaydir shunga o'xshagan Navruz yoki Gulbayramiga o'xshagan yoki Mustaqillik bayramiga o'xshagan festival shaklida o'tkazilayotgan tadbirlarda kichik-kichik roliklar orqali o'sha tashviqot o'tkazilsa, bu o'z navbatida yanada Namanganning turizm salohiyatining kengroq quloch ochib yozilishiga va mamlakat iqtisodiyoti, nafaqat mamlakat, balki xos Namangan iqtisodiyotiga ham yaxshigina daromad manbayiga aylanadigan sohaga aylanishi mumkin bu turizm. Ya'ni bunda har bir inson, ya'ni u xoh muzey xodimi bo'lsin, yoki u o'qituvchi bo'lsin, yoki bloger bo'lsin, yoki o'sha biz aytganik bog'bon bo'lsin, yoki shunchaki kitobxon bo'lsin. Ular har biri o'zining yo'nalishi bo'yicha o'sha festivaldan kichik bo'lsa ham rolik sifatida chiqishini amalga oshirsa, bu o'z navbatida haqiqatdan ham turizm sanoatini viloyat miqyosida yanayam kengroq, respublika miqyosida o'ziga xos bo'lgan Namangan turist maktabiga asosi bo'lib xizmat qiladi deb o'ylayman. Rahmat. Men hozir tadqiqot olib borayotgan mavzu Jozef Antuan Kastanini O'zbekistondagi tadqiqotlari mavzusida. Bu Jozef Antuan Kastani fransiyalik inson bo'lgan va O'zbekiston hududida
juda ko'plab qadimiy arxeolog obidalarda va bugun biz aynan turistik hudud deb hisoblanadigan joylarda ilmiy tadqiqotlar olib borgan, hatto Shohimardongacha borgan. Mani aytmoqchi bo'lgan g'oyam shundan iboratki, Fransiyadan O'zbekistonga turistik tashrifga qiziquvchilarga sizni vatandoshingiz Jozef Antuan Kastaneni O'zbekistondagi olib borgan tadqiqotlariga biz tur paketlar joriy qilamiz degan g'oyani ilga sursa, mani fikrimcha, misol uchun bitta Kastani misolda olyapmizda, o'sha vatandoshini O'zbekiston hududida yoki Markaziy Osiyo hududida qaysi hududlarga bu tadqiqot olib borgan ekan degan qiziqish bilan shu hududlarga tashrifini yo'nalishini belgilash mumkin bo'ladi. Buning ichida o'z-o'zidan Askent, Chus, bizda Chuskam bir tadqiqot olib borgan, Shohimardon chiqadi, umuman vodiyni barcha shaharlari, Samarqand, Buxoro va juda ko'plab Toshkent vohasidan tadqiqotlar olib, hamma bizni bugun turistlarga ko'rsatishimiz mumkin bo'lgan hududlarimiz, obidalarimiz o'z-o'zidan joy kirib ketadi shuning ichiga. Shunaqa yo'nalishda balki tur paketlar tayyorlash kerak deb o'ylab qoldim hozir. Rahmat. Tohir aka. Bu masala yana mana hozir uy muzeylarini gapirdilar. Bizda birinchisi, hozir mana Namangan viloyatida ikkita muzey davlat muzeyi hisoblanib, bu davlat tomonidan moliyalashtiriladi. Qolgan o'sha 150 ta muzeylar, bular hammasi xususiy uy muzeylari yoki bo'lmasam jamoatchilik asosida boshqariladi, ular moliyalashtirilmaydi. Endi shu tashkilotchilarga rahmatki, ular vatan tarixini saqlashyapti, targ'ib qilishyapti. Endi viloyatlarda turizm o'sha boshqarmalarida hamma viloyatlarimizda oliy o'quvchilar, mutaxassislar bor, ular bilan birgalikda turizmni qaysi sohasi bo'yicha tur paketlar yaratish mumkin. O'sha mutaxassislar bilan kelishgan holda tur paketlarini yaratib, o'shalar turizm boshqarmasida saqlanishga va targ'ib qilinishi kerak. Mana hammasini internet sayti bor. Jahon tillari o'rgangan holda uni ochiq saytlarga tashlash kerak. Uni dunyo masalan turistlar, sayyohlar ko'rib turib, o'sha yerga keladigan bo'ladi. Bu bitta yaxshi omil bo'ladi. Keyin ham mutaxassis bilan qilingan ish bo'ladi bu. Endi o'sha turizm boshqarmalari, mana keladigan turistlar yoki tur firmalari, bular hamma tur tashkilotlar hozirga aytib uy muzeylarga olib borish kerak. Mana To'xtaxon Rahimovaning uy muzeyida Namangan tumanida 10 mingdan ortiq 12 ming qo'lyozma nodir, hatto o'sha tarixiy hujjatlar saqlanadi, qarang, yig'ishtirib olib qo'ygan. Ha, bu hozir o'sha yo'q bo'lib ketishi ham mumkin edi. Yoki bo'lmasam eski o'sha 18-chi, 19-chi asrdagi kiyim boshlar saqlanadi. Buni boshqa joydan topolmaysiz. Xorijlik sayyoh bu narsalarga qiziqadi. Yoki bo'lmasam o'sha Alijon Turdialiyev uy muzeyida birgina Umarshayx Mirzoni 10 dan ortiq tasvirlari bor. Yoki Xonzoda begimning boshqa joyda chizilmagan tasvirlari bor. Buni Axskent maketlari bor. Bularni olib borish kerak. Birinchidan o'sha turistlardan orqali keladigan mablag'ning bir qismini o'sha uy muzeylarga yo'naltiriladi. Ularning moddiy ta'minotiga yordam bo'ladi. Ikkinchidan shu orqali vatan tarixini, hudud tarixini dunyoga targ'ib qilinadi. Chunki o'sha biz masalani hududlar misolida, kichik-kichik muzeylar misolida agar turizmni yondirsak, muzey turizmi masalasida bu ilm fanga ham foyda bo'ladi, ham turizmning taraqqiyotiga ham foyda bo'ladi. Albatta. Turizm sohasi, to'g'ri aytdingiz, tarixni targ'ib etishda muhim soha. Shu bois ham bugun dunyo o'zining davlatning o'sha ustuvor vazifalaridan biri sifatida qarayapti. Kelgusi yilda mana 21 asr, 22 asr va keyingi davlatlar taraqqiyotida bu soha nihoyatda zarur, har jihatdan zarur ekanligi bekorga qayd etilmayapti. Va o'ylaymanki, bizning mamlakatimizda bu sohada ishlar qilinyapti. Hali oldimizda qilingan vazifalar ham bor. Sizlarga bugungi ko'rsatuvimizda ishtirok etganligingiz va bildirgan fikr mulohazalaringiz uchun katta rahmat. Kelgusida mana shu tariximizni o'rganish, tadqiq qilish borasidagi tadqiqot ishlaringizda kattadan katta muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Qadrli teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Dasturlarimizni kuzatib boring, tariximizga aslo befarq bo'lmang. Xayr, omon bo'ling.